Erkaklar uchun 10 ta eng yaxshi sovg'a ideyalari. Demak, ro'yxatimizda birinchi klassik soatlar. Aynan klassik bo'lgani ma'qul. Keyingisi atir yoki misk, ya'ni mushki ambar. Endi bu ikkalasi eskirmas klassika. Sayohat. Chet elga dam olish uchun yoki umraga ziyoratga yo'llanma bersangiz qanchalik yaxshi. Voucher. Istalgan sevib foydalanadigan servis turi uchun voucher sovg'a qilish ham yaxshi g'oya. Kiyim-kechak. Endi kiyim-kechakni xushbichim, lekin shu bilan birga kamtarona bo'lgani maqsadga muvofiq. Aytgancha, agar siz o'zingiz uchun yoki yaqinlaringizga sifatli islomiy kiyimlar qidirayotgan bo'lsangiz, Mart Elegance profilini hoziroq tekshirib ko'ring. Yengil, havo o'tkazuvchi sifatli matodan tayyorlangan kiyimlarimiz sizni allaqachon kutmoqda. Toshkent shahar bo'ylab dastavka xizmati bepul. Mart Elegance. Yaqinlaringizni xursand qilish uchun maxsus kunni kutish shart emas. Biz esa davom etamiz. Keyingisi hozirgi kunda ommalashib borayotgan fitness trackerlar. Parvarish seti. Endi menimcha grooming kit o'zbek tiliga shunaqa tarjima qilinsa kerak. Bilasizmi, o'zi erkak zotini xursand qilish umuman qiyin emas. Bitta mazali taom tayyorlab bersangiz ham xursand bo'laveramiz biz. Albatta, kitoblar ham eng yaxshi sovg'alardan bittasi. Va nihoyat custom sovg'alar, ya'ni aynan bir kishining qiziqishlari yoki istaklaridan kelib chiqqan holda berilgan sovg'a. Unutmang, sovg'ani qiymatidan ko'ra o'sha insonni chin dildan xursand qilishga bo'lgan istagingiz muhimroq. Obuna bo'lishingizdan chiqmasin, bundan ham qiziqroq profilda.